Keling, sizlar bilan hozir maktabda o'tiladigan fanlardan futbolni terma jamoa tuzamiz. Keling, kelishgan. Endi men darvozaga ona tilini qo'ygan bo'lardim, chunki o'sha hammasi shundan boshlanadi, harf tanishdan boshlanadi. Shuning uchun darvozaga ona tili darsi. Markaziy himoyaga ikkita fanni qo'yib keting. Bu fizika hamda ximiya. Nega? Ikkalasi bir-biriga yaqinroq va baribir juda ko'p narsalar shu fanga bog'liqligi uchun ular himoya qilishlari kerak. Qanotlarga men jismoniy tarbiyani albatta qo'shardim, chunki doimiy ravishda harakatni talab qiladigan zonalar jismoniy tarbiya va mehnat darslarini qo'ygan bo'lardim. Tayanch yarim himoyachisi pozitsiyasiga matematikani qo'yardim. Matematika ham o'sha asos bo'ladigan fanlardan biri, poydevor bo'ladigan fanlardan biri va bir umr foydasi tegadigan fanlardan biri. Matematikadan yuqoriga ikkita uchtalik markaz qilib oladigan bo'lsak, geometriya bilan chizmachilikni qo'ygan bo'lardim. Bu yerda playmakerlar o'ynashadi ko'proq, aniq uzatmalarni amalga oshirishlari kerak. Shular bu masalani yopib berishadi. Vingerlarmi? Albatta bu yerda biologiya bo'lishi kerak. Organizmni o'rgatuvchi soha va bunga ham talant kerak, bunga ham mehnat kerak va yana bittasi geografiya. Geografiya biz shaxlovchilar uchun bazaviy bilim deb o'ylayman, kerakli bilim. Va ikki xil qanot ham bo'ladi-ku o'zi futbolda. Ikki xil bo'lib beradi. Bittasiga yuklama tushadi, bittasi gol urishi mumkin. Endi hujum chizig'iga menimcha qolganlardan tarixni qo'ysa yaxshi bo'ladi. Tarix juda ko'p statistika bilan kelishi mumkin. Gol sezish qobiliyati bilan tajriba hisobiga gollar urishi mumkin. Bo'lmasa murabbiylik qoldi. Adabiyotga Hammasi so'z bilan boshlangan deydi. nufuzi jihatdan ham adabiyot to'g'ri keladi.